Qashqadaryo viloyatining G'uzor tumanida 57 yoshli shifokor kaltaklandi. Ma'lum bo'lishicha janjal bo'lishdan avval shifokor va bemorlardan birining yaqini o'rtasida kelishmovchilik kelib chiqqan. Xo'sh, bu kelishmovchilikka nima sabab bo'lgan edi? Biz mazkur savolga javob izlash maqsadida G'uzor tumani tibbiyot birlashmasiga yetib keldik. Ma'lum qilinishicha voqea shu yilning 14-oktyabr kuni kech soat 21:00 lar atrofida sodir bo'lgan. Jonlantirish bo'limida bemorlarni qabul qilayotgan shifokor to'satdan kaltaklanib ketilgan. Biz ayni paytda shifoxonada davolanayotgan shifokorning o'zi bilan muloqot qildik. Palataga kirib, xotin-qizlar bor ekan, yigitlar bor ekan. Xo'p, iltimos qildim. Bemorni men qaytadan tekshirib ko'raman. Xo'p. Ungacha sizlar tashqariga chiqib turinglar. Qolgan bemorlarga shoqni ko'tarib xalaqit bermanglar dedim. Bugun gap shu, to'satdan menga qarab hammasi tashlandi. Musht tushirdi. O'zimda yaxshi his qilmadim. Shum o'zimdan ketdi. Burun suyaklarim sindi. Tishim singan. Miyam chayqalgan, miyamla tegan. Ko'p qon yo'qotdim. Bizga ko'p bo'lib turadi bunaqa tajovuzlar, zo'ravonliklar, haqorat dashnomlar. Taqdim etilgan ma'lumotlar va suratlarga ko'ra, haqiqatan yoshi ulug' shifokorga og'ir tan jarohatlari yetkazilganini ko'rish mumkin. Kelgan vaqtdagi tashxislar kalla va bosh miya shikastlanishi, bosh miya chayqalishi, burun suyagini ochiq sinishi, burun asosi ezilib yetilgan jarohatlari, burun asosi past qovoq qon talashlari, yuqori jag' o'ngdan birinchi tishni travmatik sinishi tashxisi bilan tashxisi qo'yildi. Hozirgi kunda bemorimizning ahvoli stabil. Bemor barcha kerakli muolajalarni olmoqda. Janjalga guvoh bo'lgan hamshiralardan birining aytishicha, shifokorga bir kishi emas, guruh bo'lib kuch ishlatishgan. Kechqurungi 21 soat atrofida bemor keldi, o'rta og'ir ahvolda edi, hushi o'zida edi. O'sha vaqtda shifokorimiz unga yordam ko'rsatayotgan mahalda qo'qqisdan orqasidan kasallik bemorni egalari o'g'irlari kelib urib yiqitib tashladi. Qarang, u kishining og'zi o'g'li kuch ishlatdi. Orqasidan keyin xotini keldi. Buyim o'sha shifokorimiz o'rtaga olib, yordam ko'rsatishga olib ketishimizga qaramasdan boshqa kasalliga qaradib, etagidan tarmashgani qancha, orqasidan kelib yana orqasidan sakrab kelib urgani qancha bo'ldi, mana shunday qilib har tomonlama udar bo'ldi. Tibbiyot birlashmasi ma'muriyatining ma'lum qilishicha, jonlantirish bo'limida o'ta og'ir bemorlar joylashtiriladi. Begonalar va bemorlarning yaqinlari bu bo'limga kirishiga ruxsat berilmagan. Ammo shu kuni bemorlardan birining yaqinlari bu bo'limga kirishga harakat qilgan va shifokorning buyrug'iga bo'ysunmay, uni kaltaklab ketishgan. Xushmuomalar, tajribali, eng ko'zga ko'ringan anestezolog reanimatolog doktorlarimizdan. Yana ham aytaman, birga o'qib, birga tugatib, hozirgi vaqtda birga ishlayapmiz. Bemorlarga qanaqa munosabatda bo'ladi? Bemorlarga juda yaxshi munosabatda. O'z ishining ustasi. Endi meni o'zimning shaxsiy fikrim, bu birinchi marta emas. Endi boshqa joylarga ham eshityapmiz. Internetda o'qiyapmiz, doktorlar ko'p jabr chekyapti. Shunda hukumatimiz tomonidan bir choralar ko'rilsa, yengilliklar bo'lsa yaxshi bo'lardi. Holat yuzasidan G'uzor tumani hokimligi axborot xizmati munosabat bildirdi. Unda aytilishicha, voqea yuzasidan tuman ichki ishlar bo'limi tomonidan tergovga qadar tekshiruv harakatlari olib borilmoqda. Shifokorga qo'l ko'targan shaxs qonunda belgilangan tartibda jazoga tortiladi. Biz holatni o'rganish chog'ida shifokorni kaltaklagani iddao qilinayotgan shaxslardan ham intervyu olishga harakat qildik, ammo gumon qilinayotgan shaxslarning bemor qarindoshiga shifoxonadan javob berilganligi uchun buning imkoni bo'lmadi. Dilshod Nabiyev, Abram Azimov, Qashqadaryodan tayyorlandi.